yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan 3 avlod uchrashuvi ham yoshi ulug' otaxon, onaxonlarimiz hayoti va mehnat faoliyati davomida to'plagan boy tajribasi, yoshlik davrida o'ziga xos qiyinchiliklari, mehnat pallasidagi mashaqqatlari, nihoyat nuroniylik paytida ko'rsatilayotgan hurmat va ehtiromning yorqin namunasidir. Bugün Yozyovon ahlini, bu yerdagi millatlik, millatlar aro totuvligidagi fuqarolarni, barchalarini shaxsan viloyat hokimi Xayrulla Haydboyevich nomlaridan muborakbod etamiz. Iloyim, shunaqangi do'stchiliklaringizga ko'z tegmasin.